Niyozova Nilufarman, 47 yoshman. Rak bo'ldim. O'sha o'simta paydo bo'ldi. O'simtadagi ximiyalar oldim. Suyak bo'yicha. Yo, menda boshda ko'krak bo'yicha bo'ldim, ximiyalar oldim. Ximiyadan keyin menda osteoporoz boshlandi. 1 yildan keyin, daje 2 yildan keyin suyagimga metastaza berdi. O'sha men doktor oldi, yig'lab bordim. O'sha payt pandemiya boshlanib qoldi, hech qayerga keta olmayman. Doktorga bordim, ximiya qilamiz deydi, yana ximiya olishni boshladim. O'sha bilan ayol menga maslahat berdilar, shundan iste'mol qiling. Ximiyani ham olib, u yerda lecheniya ham qo'yib, buni ham olib ichib. Birinchi bo'lib men kalsin ichdim, oldiniga bittadan ichdim, keyin to'g'risini aytaman, ikkitadan ham ichdim. Chunki ertalab kechqurun menda juda ham kuchli og'riqlar bor edi, suyaklarim juda ham yomon og'rirdi. Men o'tira olmasdim, hammaga orqamni silab, oyog'imni silab deb og'rudan o'sha tramadolga o'tgandim. Tramadol ichmasam yashayolmas edim. Polni tramadolga o'tirib olgandim, daje uch mahallam ichardim. Mahsulotimiz bilan birgalikda vrachlarimiz sizga yozib bergan dori-darmonlarni ham davom ettirgansiz. Davom ettirdim. Ximiyoterapiyada endi men ximiyoterapiya fonida buni ichdim. Tushunarli. Ximiyoterapiya bu bilasiz, bu juda ham qiyin o'tadigan muolaja, o'zi aslida juda ham og'ir. Chunki organizm o'zida to'xtatib qo'yib turib, qaysir hujayralarni o'ldirib, keyin rivojlanib ketish kerak. Bu meni ushab turdi. Keyin borib yana boshqatdan anaqaga tushsam, hech qanaqa metastaza yo'q. Hadash vrachim hayron qoldilar, qanaqa qilib bunaqa bo'lishi mumkin? 6 oy oldin diskini olib ko'rvatdilar, qayta-qayta kompyuterga tiqib, 6 oy oldin bo'lgan narsa mana hozir yo'q deb. Men o'zim ham hayron qoldim, chunki faqatgina ximiyoterapiya uni to'xtatib turish uchun men olganman. Uni hech qanaqa yo'qotib yuboradigan anaqasi yo'q edi ximiyoterapiyani. Shunaqa qilib keyin buni ichdim. Undan keyin 6 oyni ichib tugatgandan keyin kumnizinga o'tdim. Har doim ovqatdan keyin ertalab azonda ichib olaman, anaqa nonushtadan keyin ichaman. Yaxshi, yurak davleniyam oshardi, hozir oshmay davleniyam ham. Ximiyoterapiya dedim, og'ir muolaja. Ximiyoterapiyani fonida menda qandli diabetim rivojlandi. Qandli diabetni menda 18 ga chiqib ketgandi, glyukozam keyin shu reski ozib ketishni boshladim. O'sha kumnizinga o'tib oldim. Uni ichdim i o'sha orasi insulinimni ham olib yurdim. Hozir insulindan chiqib ketganman. Dorimni menga hozir yanimet yozib berishgan, bir kun ichsam, ikki kun ichsam chiqib qoladi. Allohga shukr, saqrim ham hozir oshmaydi. Kalsiylarim hammasi joy-joyida chiqqan. Menda organizmimda shu endi ximiya olgan paytda hamma qon anaqalarim strukturasi o'zgarib ketgan, hammasi joyiga tushgan, juda ham yaxshi yuribman. Men turib yurmasdim. Yurib ketdim mana. Hozir yurib o'z oyog'im bilan oldingizga keldim. Yo'q, men bunaqa firma borligini bilmasdim. Men buni faqatgina internet sotishadi deb o'ylardim. Endi shu Alloh taqdiri bo'lsa kerak, meni sizlar bilan uchrashtirdi, keyin o'zim ko'rganimda o'zim hayron qoldim. Men buni ichib yuraman, lekin bu mana shu ichib yurganimni hech kim bilmaydi. Men ham bularni bilmayman, qayerdan o'tganimni ham bilmayman, lekin ichaman shuni deb o'zim keldim oldingizga shuning uchun. Xulosa sifatida aytardimki, men juda ham foydasini ko'rdim. Chunki kalsiy hech qachon vitamin D siz u so'rilmaydi organizmga. Bu lekin so'rildi. Menda o'sha osteoporozim ham to'xtadi. O'sha ximiyani fonida osteoporoz bo'ldim. Qandli diabet bo'lib qoldim, chunki men 24 ta ximiya oldim. Ularni boshimdan o'tkazish oson bo'lmadi hammasini. Keyin Allohga shukr, shu kunlarga meni yetib kelib o'tiraman. Barchangizga shukr, siz bilan tanishganimdan avvalambor xursandman. Yana bir kere korporatsiyamizning bu ajoyib mahsulotlari bizni kompaniyamiz tomonidan taqdim qilinmoqda. Sizni jamoamiz nomidan sog'liq tilaymiz. Ana bu kelgusida o'zingiz ishlaringiz bor ekan, rivojlanish tilab qolamiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Chaqamiz.